Bugun men sizga juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Nogironlik bo'yicha ayrim to'lovlar, imtiyozlar va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tartiblarida dirhamida 1 million so'mdan 6 million so'mgacha bo'lgan o'zgarishlar nimani anglatadi? Bu kimlarga ta'sir qiladi va oddiy fuqaro nima qilishi kerak? Bu ma'lumot faqat nogironligi bo'lgan insonlarga emas, ularning ota-onasi, farzandlari, turmush o'rtog'i, ish beruvchilar va hatto mahalla faollarigacha tegishli. Chunki bitta hujjatni vaqtida topshirmaslik, bitta arizani noto'g'ri yozish yoki bitta imtiyozdan bexabar qolish oilaning oyma-oy daromadiga bevosita ta'sir qiladi. Agar sizning oilangizda nogironligi bo'lgan shaxs bo'lsa, agar siz pensiya yoki nafaqa olayotgan bo'lsangiz, agar tibbiy ko'rik, protez, reabilitatsiya, dori-darmon, parvarish yoki ishga joylashish masalasida qiynalayotgan bo'lsangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Hozir kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosing. Chunki men bu mavzuni oddiy tilda amaliy misollar bilan tushuntiraman. Avvalgi yillarda nogironlik masalasida odamlar eng ko'p 3 ta narsadan qiynalardi. Birinchisi, nogironlikni rasmiylashtirish jarayoni murakkab, ko'p bosqichli va tushunarsiz edi. Ikkinchisi, tayinlangan nafaqa yoki pensiya ko'pincha real xarajatlarni qoplamasdi. Uchinchisi, odamlar o'zlariga tegishli imtiyozlar haqida to'liq bilmasdi. Masalan, kimdir faqat oylik nafaqa bor deb o'ylardi. Lekin reabilitatsiya vositasi, sanatoriy yo'llanmasi, dori-darmon, soliq yoki transport bo'yicha yengilliklar haqida eshitmagan bo'lardi. Endi vaziyat bosqichma-bosqich o'zgaryapti. Islohotlarning asosiy maqsadi shuki, nogironligi bo'lgan shaxs faqat yordam oluvchi sifatida emas, balki jamiyatda to'laqonli yashashi, o'qishi, ishlashi va davolanishi kerak bo'lgan fuqaro sifatida ko'rilmoqda. Shuning uchun pul miqdorlari, ijtimoiy xizmatlar, tibbiy mehnat ekspertizasi, elektron murojaatlar va mahalla orqali aniqlash tizimlari yangilanmoqda. Dard kiri 1 million so'mdan 6 million so'mgacha degan gapni ham odamlar turlicha tushunyapti. Kimdir buni hamma nogironligi bo'lgan fuqaroga oyiga 6 million so'm beriladi deb o'ylaydi. Bu noto'g'ri tushuncha bo'lishi mumkin. Amalda bunday raqamlar ayrim to'lovlar, kompensatsiyalar, ijtimoiy paketlar, yordam turlari, mehnatga haq to'lash yoki hisob-kitob mezonlari bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun men birinchi navbatda shuni aytaman. Har bir fuqaro o'zining aniq holatini pensiya jamg'armasi, ijtimoiy himoya milliy agentligi, mahalla yettiligi tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyasi yoki my.gov uz orqali tekshirtirish kerak. Chunki nogironlik guruhi ish staji, yosh boquvchisi bor yo'qligi, parvarishga muhtojlik darajasi va daromad manbalari to'lov miqdoriga ta'sir qiladi. Men bu yerda eng muhim narsani sodda qilib ajrataman. Nogironlik bo'yicha qo'llab-quvvatlash deganda faqat bitta oylik pul tushunilmaydi. Kamida 5 ta yo'nalishni o'z ichiga oladi. Nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi, parvarish bilan bog'liq yordam, tibbiy reabilitatsiya, texnik vositalar, ta'lim va ishga joylashishdagi imtiyozlar. Islohotlarning mohiyati ham shunda. Faqat pul berish emas, balki insonni hayotga qaytarish, xarajatini kamaytirish va oilasining yukini yengillashtirish. Masalan, birinchi guruh nogironligi bo'lgan fuqaro odatda doimiy parvarish, dori-darmon, tekshiruv, transport va uy sharoitida yordamga muhtoj bo'ladi. Agar u har oy shifokorga borish kerak bo'lsa, taksi xarajati, analizlar, dori, maxsus ovqatlanish bir oyda bir necha million so'mga chiqib ketishi mumkin. Shu sababli 4, 5 milliondan 6 milliongacha ko'tarilayotgan har qanday yordam, kompensatsiya yoki ijtimoiy paket oilaning real byudjetida sezilarli farq qiladi. 1 million so'm farq oddiy raqam emas. Bu bir oyga yetadigan dori. 2-3 marta shifokor ko'rigi, nogironlik aravachasini ta'mirlash, uydagi pandus yoki hammom tutqichini o'rnatish xarajatining bir qismi bo'lishi mumkin. Ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan insonlarda vaziyat boshqacharoq. Ularning ayrimlari ishlay oladi, ayrimlari kasallik og'irligi sababli barqaror ishlay olmaydi. Islohotlarda eng muhim savol shuki, inson ishlasa imtiyozdan mahrum bo'ladimi yoki yo'qmi? Ko'p odamlar ishga kirsam, nafaqamni olib qo'yishadi deb qo'rqadi. Men bunday vaziyatda har doim shuni maslahat beraman. Taxmin bilan harakat qilmang. Nogironlik pensiyasi ijtimoiy nafaqa va boshqa yordam turlari turlicha qoidalar bilan belgilanadi. Ishga kirish avtomatik ravishda hamma to'lov to'xtaydi degani emas. Lekin daromad mezoni bilan bog'liq ayrim yordamlar bo'lsa, ular qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Demak, ishga kirishdan oldin pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy xodimdan yozma yoki elektron tushuntirish oling. 3-guruh nogironligi bo'lgan fuqarolar ko'pincha eng ko'p chalkashlikka duch keladi.
Chunki ular tashqi ko'rinishda faol, yuradi, ishlaydi, muloqot qiladi. Lekin bu ularning muammosi yo'q degani emas. Masalan, yurak kasalligi, buyrak yetishmovchiligi, ko'rish qobiliyatining pasayishi, umurtqa muammosi yoki surunkali kasalliklar odamni doimiy davolanishga majbur qiladi. Shuning uchun 3-guruhdagi insonlar ham o'z huquqlarini bilishi kerak. Agar ish joyida moslashtirilgan sharoit kerak bo'lsa, ish beruvchi bilan rasmiy tartibda gaplashish lozim. Og'zaki menga yengilroq ish bering deyish yetarli emas. Tibbiy xulosa, mehnat tavsiyasi va ariza bo'lsa, masala ancha aniq bo'ladi. Keling, real hayotga yaqin misol olaylik. Toshkent viloyatida yashaydigan 58 yoshli erkak insultdan keyin ikkinchi guruh nogironligi olgan deylik. U avval ustachilik qilib oyiga 5-6 million so'm topgan. Kasallikdan keyin to'liq ishlay olmaydi, faqat yengil buyurtmalar oladi. Oilada turmush o'rtog'i va talaba farzandi bor. Bunday oilada nogironlik bo'yicha har qanday qo'shimcha yordam juda muhim. Dori-darmon 800 ming so'm, reabilitatsiya mashg'ulotlari 1 million so'm, transport 500 ming so'm. Tekshiruvlar 700 ming so'm bo'lishi mumkin. Agar yordam miqdori dar 1 milliondan 6 millionga yaqinlashsa yoki shu diapazonda kompensatsiya imkoniyati bo'lsa, bu oilaning qarzga kirishini kamaytiradi. Lekin u odam hujjat topshirmasa, qayta ko'rikdan vaqtida o'tmasa yoki tavsiya etilgan reabilitatsiya dasturini rasmiylashtirmasa, imkoniyatdan foydalana olmay qolishi mumkin. Yana bir misol. Qashqadaryoda yashaydigan 9 yoshli bola tug'ma nogironlik bilan yashaydi. Onasi unga qaragani uchun doimiy ishga chiqa olmaydi. Oila ko'pincha faqat otaning daromadiga qaraydi. Bu yerda bolaga tayinlangan nafaqa alohida, parvarish bo'yicha yordam alohida. Reabilitatsiya vositalari alohida masala bo'lishi mumkin. Masalan, eshitish apparati, ortopedik poyabzal, nogironlik aravachasi, maxsus mashg'ulotlar yoki logoped xizmati kerak bo'lsa, bularning barchasi pul talab qiladi. Ota-ona faqat nafaqa tushdimi deb kutmasdan, bolaning individual reabilitatsiya dasturi bor yo'qligini tekshirishi kerak. Chunki ko'p yordamlar aynan shu dastur asosida beriladi. Xavotir olishi kerak bo'lgan birinchi toifa. Nogironlik muddati tugashiga yaqin qolganlar. Agar sizning nogironlik guruhingiz 1 yilga, 2 yilga yoki ma'lum muddatga berilgan bo'lsa, qayta ko'rik sanasini o'tkazib yubormang. 1 oy kechiksangiz ham to'lovda uzilish bo'lishi mumkin. Keyin nega pul tushmadi deb yugurishga to'g'ri keladi. Ikkinchi toifa, hujjatlarda nomuvofiqlik borlar. Masalan, pasport ma'lumotlari yangilangan, lekin bank kartasi yoki pensiya hujjatlarida eski ma'lumot qolgan. Yashash manzili o'zgargan, lekin mahallaga xabar berilmagan. Tibbiy hujjatlarda diagnoz bor, lekin mehnatga layoqat bo'yicha xulosa yetarli emas. Bunday kichik ko'ringan xatolar to'lov, imtiyoz yoki xizmatni kechiktiradi. Uchinchi toifa, ishlayotgan nogironligi bo'lgan fuqarolar. Siz albatta qo'rqishingiz shart emas, lekin qoidani bilishingiz kerak. Ish haqi, soliq, mehnat sharoiti qisqartirilgan ish vaqti, qo'shimcha ta'til, tibbiy tavsiya bilan bog'liq normalar bo'lishi mumkin. Agar ish beruvchi senga imtiyoz yo'q desa, bunga darhol ishonmang. Rasmiy mehnat shartnomangiz, tibbiy tavsiyangiz va arizangiz bilan mehnat inspeksiyasi yoki tegishli tashkilotga murojaat qilish mumkin. Xotirjamroq bo'lishi mumkin bo'lganlar esa hujjatlari to'liq, nogironlik muddati doimiy belgilangan, bank va shaxsiy ma'lumotlari to'g'ri, ijtimoiy xodim bilan aloqasi bor fuqarolardir. Lekin xotirjam bo'lish beparvo bo'lish degani emas. Har qanday islohotda tartib yangilanishi mumkin. Shuning uchun yiliga hech bo'lmaganda bir marta o'z to'lovingiz, imtiyozingiz va hujjatlaringizni tekshirtirib qo'ying. Eng katta tuzoq, odamlar faqat ijtimoiy tarmoqlardagi xabarga qarab harakat qiladi. Kimdir hamma 6 million olarkan deb yozadi. Kimdir endi eski nafaqalar bekor bo'larkan deydi. Aslida esa qaror, nizom, toifa va shaxsiy holat muhim. Men ekspert sifatida har doim aytaman, og'zaki gap bilan emas, rasmiy manba bilan ishlang. Agar mahallada bir odamga to'lov tushgan bo'lsa, bu sizga ham aynan shu miqdor tushadi degani emas. Uning guruhi boshqa, ish staji boshqa, oilaviy ahvoli boshqa bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik jihat. Nogironlik guruhi bilan ijtimoiy ehtiyoj darajasi bir xil narsa emas. Masalan, 2 kishi ikkinchi guruh nogironligi bo'lishi mumkin, lekin biri mustaqil yuradi, ishlaydi, o'ziga qaraydi. Ikkinchisi esa doimiy parvarishga muhtoj. Shuning uchun ayrim yordamlar faqat guruhga qarab emas, ehtiyojga qarab ham belgilanadi. Bu odamlarga ba'zan adolatsiz ko'rinadi, lekin tizimning maqsadi resursni eng muhtojlarga yetkazishdir. Uchinchi jihat. Bank kartasi va ishonchnoma masalasi.
Ko'p oilalarda nogironligi bo'lgan shaxsning kartasini qarindoshi ishlatadi. Agar inson o'zi rozilik bergan bo'lsa ham huquqiy jihatdan ehtiyot bo'lish kerak. Ayniqsa birinchi guruh. Ruhiy kasallik yoki muomala layoqati cheklangan holatlarda vasiylik, homiylik va ishonchnoma to'g'ri rasmiylashtirilishi zarur. Aks holda keyin oilaning ichida nizolar, pul yetish bo'yicha muammolar yoki bankda rad javobi paydo bo'lishi mumkin. To'rtinchi jihat, qayta ko'rikdan o'tishda faqat eski hujjatlarni ko'tarib borish yetarli emas. Shifokorlar holat dinamikasini ko'rishni xohlaydi. Ya'ni davolanganmisiz? Qanday analizlar topshirgansiz? Kasallik yaxshilanganmi yoki og'irlashganmi? Reabilitatsiya natija berganmi? Agar bir yil davomida umuman shifokorga bormagan bo'lsangiz, hujjatda ahvolingiz qandayligini isbotlash qiyinlashadi. Shu sababli kasallik surunkali bo'lsa ham nazorat ko'riklarini o'tkazib yubormang. 5-jihat ish beruvchilar bilan bog'liq. Ba'zi ish beruvchilar nogironligi bo'lgan odamni ishga olishdan qo'rqadi. Ko'p kasal bo'ladi, tekshiruv ko'p imtiyoz talab qiladi deb o'ylaydi. Bu noto'g'ri yondashuv. Islohotlarning bir qismi aynan bandlikni oshirishga qaratilgan. Nogironligi bo'lgan inson ham malakali buxgalter, dasturchi, tikuvchi, o'qituvchi, operator, hunarmand yoki maslahatchi bo'lishi mumkin. Lekin xodim ham o'z navbatida hujjatlarni tartibli yuritishi, tibbiy tavsiyani yashirmasligi va mehnat shartnomasini rasmiy tuzishi kerak. Endi eng kerakli qismga o'taman. Siz nima qilishingiz kerak? Birinchi qadam, o'zingizdagi barcha hujjatlarni bir joyga jamlang. Pasport yoki ayda karta, nogironlikni tasdiqlovchi ma'lumotnoma, tibbiy xulosalar, epikrizlar, analizlar, ambulator karta ko'chirmasi, bank karta rekvizitlari, mehnat daftarchasi yoki elektron mehnat ma'lumotlari, yashash manzili bo'yicha ma'lumot. Agar bola bo'lsa, tug'ilganlik guvohnomasi kerak bo'ladi. Agar parvarish qiluvchi shaxs bo'lsa, uning ham pasporti va qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlari kerak bo'lishi mumkin. Ikkinchi qadam, o'z toifangizni aniqlang. Siz pensiya olasizmi yoki ijtimoiy nafaqami? Nogironlik guruhi nechanchi? Muddatlimi yoki muddatsizmi? Siz ishlaysizmi yoki ishlamaysizmi? Parvarishga muhtojlik rasman belgilanganmi? Reabilitatsiya dasturingiz bormi? Mana shu savollarga javob bo'lmasa, siz qaysi yordamga haqli ekaningizni aniq bila olmaysiz. 3-qadam, mahallaga va ijtimoiy xodimga boring. Hozir ko'p xizmatlar mahalla darajasida aniqlanadi. Lekin shunchaki borib, menga yordam bering demang. Aniq yozing. Nogironligim bo'yicha menga tegishli nafaqa, kompensatsiya, reabilitatsiya vositasi, parvarish yordami va boshqa imtiyozlarni tekshirib berishingizni so'rayman. Arizada telefon raqamingizni, manzilingizni, nogironlik guruhi va hujjat raqamini ko'rsating. Arizani topshirgan bo'lsangiz, ro'yxatga olingan sanasini bilib qo'ying. 4-qadam. Pensiya jamg'armasi yoki tegishli ijtimoiy himoya organidan aniq hisob-kitob so'rang. Nega menga shuncha tushyapti degan savolni berishga haqqingiz bor. Sizga to'lov turi, miqdori qaysi sanadan tayinlangani, qaysi asos bilan hisoblangani tushuntirilishi kerak. Agar javob og'zaki bo'lsa va siz tushunmasangiz, yozma murojaat qiling. Yozma javob keyingi bosqichda dalil bo'ladi. 5-qadam, tibbiy hujjatlarni yangilang. Oilaviy shifokorga boring. Mutaxassis ko'rigidan o'ting. Kerakli analizlarni topshiring. Agar kasallik og'irlashgan bo'lsa, buni hujjatda aks ettiring. Agar yangi ehtiyoj paydo bo'lgan bo'lsa, masalan, eshitish apparati, protez, aravacha, maxsus poyabzal, ko'zoynak yoki doimiy reabilitatsiya kerak bo'lsa, shifokor tavsiyasini oling. Og'zaki tavsiya yetmaydi. Qog'ozda yoki elektron tizimda qayd bo'lishi kerak. 6-qadam, MyBokogov. Uz va boshqa rasmiy elektron xizmatlardan foydalanishni o'rganing. Agar o'zingiz foydalana olmasangiz, farzandingiz, qo'shningiz yoki mahalladagi mas'uldan yordam so'rang. Elektron murojaatning afzalligi shundaki, u ro'yxatga olinadi. Javob muddati bo'ladi va keyin murojaat qilmagansiz deyish qiyin bo'ladi. 7-qadam, ish joyingiz bo'lsa, kadrlar bo'limiga rasmiy murojaat qiling. Agar sizga yengilroq ish, qisqa qo'shimcha tanaffus yoki davolanishga borish uchun sharoit kerak bo'lsa, buni yozma ariza bilan bildiring. Tibbiy tavsiyani ilova qiling. Ish beruvchi bilan munosabatni janjalga aylantirmasdan huquqiy tartibda olib boring. 8-qadam, to'lov tushishini har oy kuzating. Bank xabarlarini saqlang. Karta olmasa darhol ma'lumot bering. Karta boliq bo'lsa muammoni cho'zmang. Ba'zan pul tayinlangan bo'ladi, lekin karta. Hisob raqam yoki shaxsiy ma'lumotdagi xato sababli tushmaydi. Odam esa davlat bermadi deb o'ylaydi. Aslida texnik muammo bo'lishi ham mumkin. 9-qadam, rad javobi olsangiz taslim bo'lmang.
Avval rad javobining sababini o'qing. Hujjat yetishmadimi? Mezon moz kelmadimi? Qayta ko'rik kerakmi? Daromad yuqori deb topildimi? Sababini bilmasdan shikoyat yozish foydasiz. Sababni aniqlang, kamchilikni to'ldiring, keyin qayta murojaat qiling. Agar siz rad javobini noqonuniy deb hisoblasangiz, yuqori turuvchi tashkilotga yoki sudga murojaat qilish huquqingiz bor. 10-qadam, oilaviy byudjetni rejalashtiring. Agar yordam miqdori oshsa, uni darhol kundalik xarajatga sarflab yubormang. Bir qismini dori-darmon, reabilitatsiya, transport, favqulodda shifokor ko'rigi uchun ajrating. Nogironligi bo'lgan insonning sog'lig'i barqaror bo'lsa, butun oilaning hayoti barqarorroq bo'ladi. Bugungi islohotlarning mazmuni shundan iborat. Nogironligi bo'lgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash faqat qog'ozdagi va'da bo'lib qolmasligi, real hayotda pul, xizmat, davolanish, reabilitatsiya va ish imkoniyatiga aylanish kerak. Darbigo 1 million so'mdan 6 million so'mgacha bo'lgan o'zgarishlar ham ko'p oilalar uchun muhim farq qiladi. Lekin eng muhimi, har bir inson o'zining aniq huquqini bilishi va hujjatlarni to'g'ri yuritishidir. Men sizga shuni maslahat beraman. Mish-mishlarga ishonmang. Hujjatlaringizni tekshiring. Mahalla ijtimoiy xodim, pensiya jamg'armasi va tibbiy komissiya bilan rasmiy ishlang. Agar oilangizda nogironligi bo'lgan inson bo'lsa, bugunoq hujjat papkasini oching va nimalar yetishmayotganini ko'rib chiqing. Sizning hududingizda bu o'zgarishlar qanday sezilyapti? To'lovlar, hujjatlar, reabilitatsiya vositalari yoki mahalladagi yordam bo'yicha tajribangiz qanday? Izohlarda yozib qoldiring, boshqalarga ham foydasi tegadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Bu mavzu har birimizga tegishli. Chunki ijtimoiy himoya kuchli bo'lsa, jamiyat ham kuchli bo'ladi.